ijtimoiy tarmoqlarni tutatgan ikki ovoz yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan ushlandi. Holat 2-avgust kuni Urgut tumanida sodir bo'lgan. Mercedes-Benz hamda Gentra rusumli transport vositalari haydovchilarining qo'pol qoidabuzarliklar sodir etib, hattoki hujjatlarsiz avtomashina boshqarib ko'chalar bo'ylab shovqin ko'targani endi qimmatga tushadi. Haydovchilarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Urgut tumani Navoiy shoh ko'chalari bo'ylab o'zi va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirib, transport vositasini yo'nalishini keskin o'zgartirib boshqargan haydovchilar yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan topilib, ularning hujjatlari ko'zdan kechirilganda transport vositasini haydovchilarining boshqarish huquqini beruvchi me'yoriy hujjatlari yo'qligi hamda sodir etgan qoidabuzarliklari yuzasidan haydovchilarga nisbatan qonunda belgilangan tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, transport vositalari vaqtinchalik saqlash jarima maydonchasiga olib kelib qo'yildi. Hamda haydovchilar bilan tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Barcha haydovchilardan yo'llarda harakat davomida transport vositasini boshqarganda yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz. Hurmatli haydovchi, nima sababdan transport vositangizni yo'l harakati qoidalariga amal qilmasdan qo'pol ravishda boshqardingiz? Shu jaramdan adashib, mashinani sirab qoldim. Bir ekrasani drift qildim, yoshlik qilib. Uzr so'rayman, boshqa takrorlanmasin. Yoshlik qilib, qiziqqonlik qilib shunaqa haydab qo'ydim. Boshqa shunaqa ishlarni qaytarmaslikka tavsiya qilib qolaman. Nima sababdan me'yoriy hujjatlaringiz yo'q? Hujjatlarim bor, mashinada emas. Olib kelib ko'rsataman. Navbatdagi holat Kattaqo'rg'on tumanida sodir bo'lgan. Ikkita Gentra rusumli transport vositasi haydovchilari o'z boshimchalik bilan ruxsatsiz hamda me'yordan ortiq oyna tuslarini o'zgartirib yurgani aniqlandi. Avtomashinalar jarimalar maydonchasidan joy oldi. Qoidalarni mensimaganlar jazosiz qolmaydi. Avtomashinamda oldiyon oynalarini o'z boshimchalik bilan qoraytirgan sababli Samarqand viloyati yo'l harakat xavfsizlik xodimlari tomonidan bayonnoma rasmiylashtirildi. Bu holat qayta takrorlanmaydi. Qilgan ishimdan pushaymonman. Mashinamning old oynasini qoraytirganim sababli menga nisbatan mashinani jarima maydoniga qo'yib bayonnoma tuzildi.